Diqqat, O'zbekistonda dahshatli fojia yuz berdi. Afsuski 2 o'zbekistonlik halok bo'ldi. Barchani Alloh asrasin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling. Farg'onada 6 nafar bola vafot etgani aytilgan yo'l transport hodisasi bo'yicha ma'lumot berildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatiga ko'ra, yo'l transport hodisasi bugun soat 8:20larda Uchko'prik tumanida yuz bergan. Isuzu haydovchisi svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turgan Damazning ortidan kelib urgan. Oqibatda 36 va 35 yoshli ayollar voqea joyida afsuski halok bo'lgan. Yana 4 kishi jarohatlangan. Rasmiy xabarlarga ko'ra bolalar haqida ma'lumot yo'q. Holat yuzasidan Isuzu haydovchisiga jinoiy ish ochilgan. U qamoqqa olingan.